Koinotga umuman ta'sir qilmaydigan boshqa sivilizatsiyalar bo'lish ehtimoli ham bor. Qora urani oldida vaqt yerga qaraganda boshqacharoq ishlaydi. Nega? Sizga kerakmi shu narsa? O'zi fizika qonunlari koinotning har bir chekkasida qo'llanilsa bo'ladimi? Boshida hamma mavzuga kirishib olish uchun kirishish uchun yordam beradigan savollarni beraman, oddiyroq savollar. Masalan, mana oddiy bizani kosmosga qanaqa qiziqib boshlagansiz? Oilada kim kosmosga qiziqadi? Yo'q, yo'q. Mana bizani ko'radigan odamlar, masalan, ular koinotni qanday qoidalarini ham bilmasligi mumkin. Yoki masalan, ular uchun koinot bor, lekin hech qachon koinotni qanaqadir qoidalari yoki nima borligi, qanday prinsiplar bo'yicha o'zi ishlashini ular qiziqishmaydi ham, bilishmaydi ham. Shunga birinchi savolga mana bunaqa savol, qanday qilib koinot shunday paydo bo'lganki, u yerda masalan qandaydir xaos yo'q. Mana masalan yer sayyorasi shuncha milliard yillar bu mobaynida bitta joyda joylashgan, hech nimaga urilib ketmaydi, portlab ketmaymiz birdaniga. Ya'ni birinchi miyaga keladigan savollardan shu bo'lsa kerak masalan. Endi anu qiziqishmaydi, bilishmaydi degan narsani qiziqishmaydi degan qismiga qo'shilmayman. Kosmosga menimcha hamma qiziqsa kerak. Endi uni qay darajada bilish bu boshqa narsada. Astrofiziklarni o'zi ham juda ko'p narsani bilmaydi. Bugungi kundagi astronomiyada ham, o'zi kosmologik modellarda ham ochiq joylar juda ham ko'p. Qiziqish, bilmaslik bu ozgina boshqa narsa. Qiziqishadi, lekin xaos emas degan gapingizga ham qo'shilmayman. Xaos masalan tartib deganda biz hech nimaga urilib ketmaymiz deymiz-ayu, lekin yerga qanchadir kichkina-kichkina hajmda doimiy ravishda o'sha kosmik obyektlar kelib tushib turadi. Kattalari ham kelgan, o'sha dinozavrlardan salom. Paytida masalan bu katta bir biologik qirg'inga olib kelgan davr, o'sha iqlim o'zgarishiga, umuman yer evolyutsiyasi yoki boshqa bir mavjudotlarga shans berilgani ham o'sha aynan kosmik jarayonlarga bevosita bog'liq. Kosmikda, kosmosda umuman olganda xaos menimcha ko'proq bu bo'lib davom ettiradi. Menimcha ko'proq xaos bor desak bo'ladi tartibdan ko'ra. Masshtabga bog'liq ko'p narsa, agar vaqtga ham qarasak, qaysidir vaqtda ichida qaraydigan bo'lsak-da, birinchi taxminan bir 300 ming yili koinotda polni xaos bo'lgan. Hozirgidek masalan galaktikalar, yulduzlar tartib emas. Hozirgi shaklga kelishi ko'proq bitta kuch ta'siri, tortishish kuchini. Endi yerda kuzatishimiz qiyinroq, chunki yer tortishishi yengib ketadi. Deylik, ochiq kosmosda idishdan gazni qo'yib yuborsangiz, to'liq tarqab ketmaydi u ham, agar miqdori yetarlicha bo'lsa. O'zini tortishish kuchini hisobiga to'planib, vaqt o'tishi bilan o'sha shar shakliga kelib qoladi. Yulduzlarni, sayyoralarni paydo bo'lishi ham shunaqa. O'zimizni yer bir paytlar shunchaki bulut bo'lgan, o'sha gaz bilan mayda chang aralashmasi. Endi agar hamma joyi bir xil zichlikda bo'lganida shunaqa qolib ketaverardi, lekin fizikada fluktuatsiya degan narsa bor, kichkina haligi muvozanatdan chetlashishlar, sal bir joyda zichlik sal oshib qoldi deylik, ko'proq molekula to'planib qoldi, o'sha nuqtani atrofida tortishish kuchi ham kuchayadida yana ham ko'proq yig'ilishni boshladi. Ozgina muvozanatdan chiqarib yuborsangiz, sal vaqt kutib turilsa, уже qanaqadir bir tartibli strukturaga kelib qoladi. Qadoqlanib qoladi deydigan bo'lsak, o'sha qadoqlanishi balki tabiat haqida gapirib berarsan bu. Ya'ni agarda vaqt berilsa, koinotda joylashgan barcha shunaqa chang va molekulalar tartibga kelib qoladi bir kuni. Vaqt ham o'zi bir boshqacha tushunchada. Ha, unga ham kelamiz. Deydigan deyish ham endi hammasi deb bo'lmaydi, baribir, chunki molekulaning o'zining harakati bor, uni yengib o'tish uchun yetarlicha bo'lishi kerak. Bir joyda ko'p to'planib qolsa, tartibga keladi. Galaktikalarning orasidagi gaz juda ham siyrak, u shundoqligicha qolaversa kerak. Qanaqadir bir katta o'zgarish birdan bo'lib ketmasa.
No, asosan o'sha bitta tortishish kuchini ta'siri shu hozirgi biz biladigan koinotda tartibga yaratib bergan narsa. Rustam aka, siz mana dinozavrlardan salom deb qoldingiz. Shu paytda savol paydo bo'lib qoldi. Keyingi mana shunaqa yerga keyingi meteorit tushishining teoriyasi, ya'ni qandaydir teoriya bormi, qanchadan keyin yana bitta meteorit yerga tushadi? Bu teoriya demaymiz, ehtimollik bo'ladi. Ehtimol. Ehtimollik bu kuzatuvlar orqali doimiy ravishda olib borilib turiladi. Yerga yaqinlashib kelayotgan, yer xavfli zonasiga kiradigan o'sha jismlarni doimiy ravishda monitoring qilib borishadi. Va ularni trayektoriyalari o'rganadi. Yerdan xavfsiz masofada o'tib ketadiganlari bor yoki yerga xavf tug'diradiganlari bor, ular hammasi o'sha kategoriyalanadi va hozirda texnologiyalar, hozirgi asosiy o'sha tadqiqotlar aynan mana shu yerga xavf tug'diradigan obyektlarga ta'sir ko'rsatish, ya'ni ularning trayektoriyasini o'zgartirish ustida ishlar olib borilyapti. Ya'ni hozir kichkina o'sha sputniklarni o'sha obyektlarni ustiga qo'ndirish, chunki bu harakatda bo'lib turgan va tortishish kuchi juda ham nimaydi, bo'sh bo'lgan obyektlarni ustiga qo'ndirish kosmik zondlarni yoki boshqa kosmik apparatlarni bu oson ish emas. Bu ham qanaqadir texnologik yechimni talab qiladi. O'shalarni olib borib qo'ygandan keyin bir kichik o'sha portlashlar yordamida uni trayektoriyasini, ya'ni kosmosda shunaqaki bir jism o'sha harakatlanib kelayotgan bo'lsa, unga kichik bir ta'sir ham uni boshqa umuman boshqa trayektoriyaga yo'naltirib yuborishi mumkin. Hozir asosan mana shu yo'nalish orqali, ya'ni mana shu ishlar orqali yer himoyalash haqida gap ketyapti. Ko'p tajribalar ham bo'ldi, o'sha kichik sputniklar asteroidlarni ustiga qo'ndirish yoki o'sha portlashlar kichik o'sha ta'sir yordamida, kichik urilish yordamida boyagi ikkita bliznets ismini eslamayapman hozir. Bir-biriga bliznets meteorit bittasini o'sha trayektoriyasini o'zgarganini, o'sha ta'sir yordamida o'zgarganini keyinchalik kuzatishdi. Ya'ni oldingi trayektoriyasidan ko'ra o'z trayektoriyasini o'sha sun'iy ta'sir natijasida, o'sha odamzod tomonidan ta'sir natijasida ozgina trayektoriyasini o'zgartirilganini kuzatishdi. Ya'ni yerni xuddi mana shunaqa qilib doimiy ravishda o'sha xavfsizlantirib turmasangiz, albatta ehtimollik bor urilishga. Agarda mana shu sputniklar bo'lmaganda, tasavvur qilinglar, bo'lmaganda qanchadan keyin mana masalan sputniklar paydo bo'lmaganda yerga shu meteorit urilishi mumkin edi? Meteoritlar urilib turibdi doimiy ravishda yerga. Masalan Sibirga tushgan meteoritni agar o'sha tritil ekvivalentda qaraydigan bo'lsak, juda ham bir katta bir portlash, ya'ni vodorod bombasini portlashiga o'sha ekvivalent bo'lgan o'sha portlashlarni keltirib chiqara oladigan to'qnashuvlar ham bo'lgan. Kichik o'sha meteorit, kichik meteoritlarning kirib kelishi, ya'ni har xil kosmik jismlar yerga tushib doimiy ravishda bo'lib turadigan narsa. Ba'zilari o'sha atmosferani o'zida yonib ketadi, ya'ni ishqalanish kuchi juda ham katta bo'lgani uchun o'sha yerda yonib bug'lanib ketish ehtimoli bor. Vazni katta bo'lganlari yergacha tushadi. Hozircha unaqa kritik darajada o'sha bo'ladigan to'qnashuv bo'lmagan, lekin ehtimollik doimiy ravishda bor. Bu ehtimollikka yo'q deya olmaysiz. Mana mash sputniklar ular meteoritga tegib portlab uni trayektoriyasini o'zgartirib yuboradimi yoki qanaqadir boshqa texnologiya bormi? Agar shunchaki urilish bo'ladigan bo'lsa, birinchidan urilish bilan qilishingiz qiyin. U yerga borib qo'ngandan keyingi ta'sir amalga oshirishingiz kerak edi. Bu kichik portlashlar yoki o'sha katta portlashmi, shunga o'xshagan narsa nimadir bo'lishi kerakki, uni o'sha trayektoriyasidan chiqarib yuboradigan darajada. Tushunarli. Mana bo'pti, endi yer sayyorasidan uzoqlashsak, masalan quyosh haqida gaplashadigan bo'lsak, bilishimcha quyosh ba'zi bir paytdan keyin qora o'raga aylanishi kerak. Adashmasam. Yo'q, quyosh aylanmaydi, quyosh massasi yetmagani uchun og'irroq bo'lishi kerak. Qora o'raga aylanadigan yulduzlar quyoshni massasidan adashmasam taxminan 3 marta kattaroqlarida mumkin bu narsa. Quyosh sal boshqacharoq, oq karlik degan narsa bor. Quyoshni oxirgi bosqichi hayotini oq karlik. O'zi qora o'ra nimaligini tushuntirib yuborsangiz. O'sha yerni ustida turibmiz deylik, tortishish kuchi bor. Sakrasam qaytib tushaman. Chiqib ketish uchun ma'lum bir tezlik kerak.
o'sha raketalarni uchirgan paytda sputniklarni agar yer orbitasiga chiqish kerak bo'lsa 8 km sekundiga tezlik bermasangiz qaytib tushadi baribir qancha baland ko'tarilsa ham. Endi agar yerni shu turishida bir narsa qilib vaznini oshirsam massasini yoki massasini o'zgartirmay turib yer o'zini kichkinaroq qila olsak boyagi tezlik ko'payadi. Tortish kuchi oshadi. Kattaroq tezlik kerak bo'ladi chiqib ketish uchun. Yusha siqib borsangiz, ma'lum bir o'lchamga yetganidan keyin o'sha chiqib ketadigan tezlik, birinchi kosmik tezlik deymiz uni. Yorug'lik tezligiga teng bo'lib qoladi. То есть yorug'likni nuri ham chiqib keta olmaydi. Turib fonar yoqadigan bo'lsangiz, fonaringizning nuri yo atrofida aylanib yuraveradi, tashqariga chiqmay yo qaytib tushadi ustiga. Shunga haliga kino masalan Interstellarda qora o'rani ko'rsatishganda atrofimda nima deydi, yorug'lik nurlari bilan o'ralganday bo'ladi. U sal boshqa narsa, no shu effekt ta'siri u ham, shu effekt natijasi. O'zi mana Interstellar kinosini ham so'ramoqchi edim, ko'rgansizlar Interstellar kinosini. Qanchalik o'sha yerda bo'layotgan voqealar haqiqatga yaqin? Oxirida ichiga kirib ketgandan keyin bo'lgan gaplarni aytmasangiz, qolgan hammasi ancha o'sha texnik tarafi tekshirildi. Endi konsultant u yoqda Kiptorun edi. Kiptorun Nobel mukofotini olgan yaxshi olim hisoblanadi mana shu. Esilda bo'lsa, ular mana qora urani oldiga yaqinlashganda vaqt sekinlashadi. Sekinlashishni boshlagan, ya'ni ular qora urani yonida joylashganda ularni kemasining ichida masalan 5 daqiqa o'tsa, yerda tam 1 soatmi, 1 haftalami o'tib ketgan bo'ladi. Shu nazariya bo'yicha haqiqiy narsami? GPS ishlatasiz? Ha. Agar o'sha sekinlashishni hisobga olmasangiz, endi yerni ham tortish kuchi bor, yer yonida ham vaqt sekinlashadi. Juda kichkina o'zgarish. Lekin shuni hisobga olmasangiz, bir necha kilometr xatolik bilan chiqib keladi lokatsiya GPSda. Chunki tepadagi sputniklardagi soatlar sal tezroq yuradi yer yonidagidan ko'ra. O'shani korrektirovka qilib turishadi. GPSda. Ya'ni masalan, agarda bir kuni qaysidir kema qora urani oldi, kela olsa, kelajakda xuddi shunaqa hodisa ro'y beradi. U yerda vaqt boshqacha ketadi, bu yerda boshqacha ketadi. Qaytib kelishganda ular shunaqa yosh bo'lib qolib ketishadi. Sizga kerakmi shu narsa? Hech bo'lmasa bilishim kerak shu narsani. Boshqa mavzuga kelsak, masalan, teoriya strun degan narsa bor. Po'latga gapirasiz bu narsa. Teoriya strun to'g'risini aytsam, o'zim ham yaxshilab tushuna olmayman. Ya'ni agarda tushunarli tilda tushuntirib berishmasa, mana aytishadi-ku, agarda kapalak qayerdadir qanotlarini tibratsa, boshqa joyda tsunami bo'lib ketadi. Shu teoriya strunga tegishli narsa, adashmasam. Unchalik emas. U teoriya xavosa bu. Aha. Teoriya strun? Teoriya strun fizikani ikkiga bo'lib yuborgan narsa. Biz aytamiz, mana modda deymiz, kichkina zarrachalardan tuzilgan. Atomlar, atomlarning ichida proton, neytron, elektronlar bor, boshqa. U torlar nazariyasi bilan shug'ullanadiganlar aytadi, u o'sha zarracha emas, hali kichkina koptoy emas biz tasavvur qiladigandek. U aslida ip deydi, tor, strunka. Boyagi torlarni har xillari bor, ikki cheti bo'sh bo'lishi mumkin yoki ulab qo'yib halqa qilib qo'yishingiz mumkin. O'sha ipni hamma elementar zarrachalar deydi, o'shanaqa kichkina tebranib turadigan iplardan tuzilgan. Ularni o'zi o'shanaqa ip. Tagi shu nazariyani. Endi ustida hali miyani kalladan olib siqib chiqarib, qaytarib solib qo'yadigan darajadagi matematika bor. Ancha ko'p narsani tushuntirishadi shu orqali. Hozirgi fizikada ochiq qolib turgan joylarini. Lekin muammo tomoni ham bor. Hozircha hech qanaqasiga kuzatuvda yoki tajribada tekshirib bo'lmaydi. Tekshirib bo'lmaydi deganda ham kuchimiz yetmaydi degan ma'noda emas. Mana odatda fizikani umuman fanni, har qanaqa fanni qanaqa ko'rinishda bo'ladi prognozi. Mana yangi nazariya men ishlab chiqdim, u bir narsalarni tushuntirib berdi avvaldan birganimizni. Endi uni qabul qilishimiz uchun shundan kelib chiqadigan yangi xulosalarga qarash kerakda, ularni tekshirish kerak. Ya'ni masalan, falon joyda
falon ko'rinishda falon tajriba o'tkazsang, mana unaqa natija olasan deb bashorat beradi. Fiziklar, biologlar, ximiklar. Agar rostdan o'sha tajribani qo'ygan payt shunaqa natija chiqsa, demak, ishonsak bo'ladi, to'g'ri bo'lsa kerak. Bo'lmasa, noto'g'ri voz kechamiz, boshqa nazariya qidiramiz. Nazariyani ilmiy bo'lishi uchun asosiy talab o'sha, uni rad qilishi, uni noto'g'riligini ko'rsatishi yo'li bo'lishi kerak. Torlar nazariyasini shunaqa nimasi yo'q. Ular aytadi, ha mana deydi falon ish qil deydi, mana unaqa natija chiqsa, demak, torlar nazariyasini bu varianti to'g'ri, bu natija chiqsa u varianti to'g'ri, nima chiqsa ham qanaqa rezultat olsangiz ham baribir torlar nazariyasi to'g'ri bo'yoki. Lekin uni rad etish qanaqadir yo'li yo'q. Hozircha yo'q. O'shanga ko'pchilik fiziklarni o'zini orasida ham o'sha ikki lagerga bo'linib qolgan fiziklarni yarmi, balki ko'proqdir, balki sal kamroqdir. Umuman uni fizika deb hisoblamaydi, fan deb hisoblamaydi. Bu hattoki noto'g'ri ham emas degan gap bor o'sha torlar nazariyasi haqida. Sizlar chinimda bo'ylaysizlar bu nazariya haqida? Endi hozircha ko'proq matematika bu baribir. To'boydagi falsifikatsiya qilish yo'li bo'lmaguncha menimcha rostdan fan deb hisoblab bo'lmaydi. Endi kuzatuvchi men eksperimentator sifatida aytaman, juda ham ko'p o'sha torlar nazariyasi bo'yicha u bo'lish kerak, bu bo'lish kerak degan o'sha har xil zarralar o'shalarni hisoblab chiqarib tashlashadi. Endi mana collider bor, boshqa narsa bor, har xil ускорительlar bor. O'sha yerda shuncha nazariyadan, shuncha zarralardan nechtasini topdi deb o'ylaysiz? Torlar nazariyasi taklif qilgan. Bilmasam, ravno 0 ta. Tushunarli. Boshqa savol keladigan bo'lsa, sal ommaga chiqqan savol, boshqa sayyoralarda, boshqa galaktikalarda hayot bormi degan savol. Shunga qanaqa javob bergan bo'lardinglar? Bu narsa biz yana ehtimoliy gapiramiz-da. Masalan, to'liq yo'q deya olmaymiz. Hali bizani kuzatuv obyektlarimiz juda ham cheklangan. Kuzatuv vaqtiga ham boradi. Men hozir bu haqida aytaman. Endi bitta narsada hayot formasi haqida gapiradigan bo'lsak, biz o'zimizni yer sayyorasida shakllangan hayot formasini ko'proq tushunamizda bu hayot bormi deganda. Har bitta planetadagi hayot o'sha planetani evolyutsiyasi bilan birga evolyutsiyalanadi. Masalan, yerda ham qanaqadir davr bo'lgan, bu vulqonlar davri deyiladi. Bu yerdagi hayot o'sha paytda umuman boshqacha bo'lgan. Keyingi hayot masalan, butun o'sha suv qoplab turgan paytda umuman boshqacha bo'lgan, ya'ni hammamiz suvda yashaganmiz, bundoq o'ylab qarasa, bizni ko'rinishimiz ham boshqacha bo'lgan, biz qanaqadir bir mavjudotlardan o'sha evolyutsiyalangan holda bugungi kundagi yer sharoitiga moslashib rivojlanganmiz. Endi boshqa sayyoralardan ham biz ko'pincha hayot formasini o'zimizga o'xshaganlarni qidirmaymizda, ko'proq o'sha bir organik hayotni qidirishni boshlaymiz. Buni o'rganishda ikkita kamchiligi bor. Birinchisi, biz qayerdandir kuzatayotgan bo'lsak, u yerda hozirgi zamon haqida gapira olmaymizda. Savolni hozir bormi deb qo'ya olmaymiz. Ya'ni bo'lganmi yoki bo'ladimi deb qo'yishimiz mumkinda. Aytaylik, kimdir yerni biz boshqa uzoqdagi sayyoralarni kuzatayotgan joydan turib yerni kuzatsa, yerda ham hayot yo'q degan xulosaga kelishi mumkin. Biz ham ularni o'tmishiga qarayapmiz. O'tmishida bormi, yo'qmi? Ayni damda haqida hech narsa deya olmaymiz. Ikkinchidan, o'sha kuzatuvlarimizni qanaqa biz spektral kuzatamiz? Ko'pincha o'sha elementar zarralarni o'sha kimyoviy tarkibi, shunga o'xshagan narsalar va bog'larini kuzatamiz. Asosan organika qidirilardi. Boshqa sayyoralardan unaqa xabarlar chiqib turadi doimiy ravishda, hayot bo'lishi mumkin bo'lgan degan. Mana yaqinda 19mi, 20mi Po'lat eslaysan, Venerada fosfin topilgan. Venera atmosferasida fosfin moddasi topildi, ya'ni bu fosforni vodorod bilan bog'lamalari, shu birikmasi. Bu narsani yerda bakteriyalar ajratadi. Bu o'ziga xos biologik marker hisoblanadi. Keyin o'sha atmosferasida fosfin topilgandan keyin buni kelib chiqishi qayerda, buni manbasi nima? Bu geologikmi buni manbasi yoki bu qanaqadir bir biologik manbaga egami? Ya'ni qanaqadir bakteriyalar bo'lishi mumkin degan o'sha xulosaga kelindi va bu juda ham katta diskussiyaga aylandi. Bir nechta variantlar taklif qilindi. Birinchisi, masalan, geologik deyilganda o'sha yer tigida, xuddi yerga, yer sayyorasidagi o'sha qattiq
nimaydi qobiqqa tagida hosil bo'ladigan bo'lsa, lekin qobiq o'sha oksidlardan tashkil topgan, ya'ni oksidlardan o'tgan paytda u qayta tiklanadi-da buzilib ketadi struktura. Ya'ni bu qanaqadir bir geologik manbasi bo'lish ehtimoli past degan xulosaga ham keldi. Bu ham juda bir aniq biologikka tortib ketadi. Chunki agar bu Veneradan emas, aytaylik Jupiter yoki Saturnga o'xshagan gaz shaklidagi sayyoralarda hosil bo'lganda bu teoriya ko'proq ishlashi mumkin edi. Lekin aynan o'sha bakteriya biologik hayotni qidirish uchun hozircha u yerga zond tushirib bevosita yana chuqur o'rganishga imkoniyat yo'q. Juda ham agressiv muhit. Bundan buning uchun biz qanaqadir o'zimizni uspokoyit qilish uchun yana boshqa teoriyalar o'sha taklif qilishni boshlashdi. Va hozircha eng yaqin bo'lib turgan, endi ko'pchilik biz fanda har doim ko'pchilik qabul qilinganini to'g'riroq deb qabul qilamiz-da variantlarni. O'sha vulqonlar manbasi baribir geologik, lekin vulqon natijasida bu juda katta tezlikda chiqqan reaksion aktivligi shunaqa bo'lganki, u boshqa bir formalar orqali chiqib, o'sha oksidning qatlamidan juda tez o'tib ketgan va u yerda reaksiya yuzaga kelmagan, qaytarilish reaksiyalari bo'lmagan, hamda atmosferagacha pasvin kelib chiqqan degan o'sha xulosaga kelishdi. Bolalar hozircha bu yerda hayot yo'q degan. O'shanga boshqa planetalarda hayotni qidirish umuman bir san'at, to'g'risini aytsam, bu o'sha organik birikmalar, u yerdagi hayotni formalari, shakllari, u yerda nima bo'lishi mumkin. Biz har doim standart sifatida yerni olamiz. O'sha fosfinni ham aytaylik, bakteriyalar chiqargani uchun bizga qiziq bo'ldi. Yerda bakteriyalar chiqargan. Balki u yerda yashovchi nimaydi mavjudotlarni boshqacha bir biologik marker orqali qidirish kerakdir. Bu juda ham keng instrument talab qilinadigan narsa. Lekin o'zingizlarning shaxsiy fikringiz bo'yicha biz hali ko'ra olmagan joylarimiz bor, masalan, galaktikani ichida. Koinot juda ham katta joy-ku. U yerda o'zingizlarning shaxsiy fikringiz bo'yicha bizani ravishimizda rivojlanib bo'lgan qandaydir sivilizatsiyalar bo'lishi mumkinmi? Koinot juda ham keng katta narsa. Bu aytaylik odam zot degan mavjudotni egosichalik katta bo'lmasa ham, lekin juda keng katta bir narsa. Endi mana shu katta bir narsada aytaylik yer sharini nimadir bo'lsin-da, endi gipotetik bir eksperiment qilaylik-da, olib tashlaylik. Umuman odamzotni bu sistemadan o'chirib tashlaylik. Nima o'zgaradi? Masalan, nima o'zgarishi mumkin? Anaqada Mlechniy put, o'sha Somon yo'lida yoki boshqa bizga qo'shni bo'lgan Andromedada yoki umuman koinotda. Bitta sivilizatsiya koinotga uncha katta ta'siri ham bo'layotgani yo'q-da, bunda o'ylab qarasangiz. Biz faqat kuzatuvchi. Astronomiyadagi har qanaqa bizada ochilayotgan kashfiyot, ixtiro, hamma narsamiz biz faqat kuzatuv natijasida olamiz. Boshqa anumiz yo'q. O'shani nuqtai nazardan kelib chiqsak, koinotga umuman ta'sir qilmaydigan boshqa sivilizatsiyalar bo'lish ehtimoli ham bor. To'g'ri. Qiziq nima bor? Voy Kardashov bo'yicha sivilizatsiyalarni tasnifi bor. Birinchi daraja, ikkinchi daraja deb bo'ladi. To'g'ri esimda bo'lsa, uchinchi darajadagi sivilizatsiya bu o'sha o'zini yulduzini chiqaradigan energiyasini to'liq ishlata oladigan sivilizatsiyalar. Bitta yo'li o'sha taklif qilishadi, Dyson sferasi degan narsa bor. Yulduz atrofida katta shar qurib turib, ichini deylik quyosh panellari qo'yib chiqasizmi, bo'yiga energiyani to'plash uchun. I bir 5-6 yil bo'lib qoldimigin, sal ko'proqmi? Nima bor edi? Maqola chiqdi. To'liq nomi Where is the flux? Oqim qayoqda. Qisqartirib WTF qilib qo'yishgan. Juda ham o'sha emotsiyalarini yaxshi ko'rsatadi. Keplerimizda xullas kek yulduz deyishadi. Bo'yi kek yulduzi nurlanishi juda ham bir g'alati o'zgarib turadi. Endi o'zgaruvchan yulduzlar bor, ularni bilamiz qanaqa bo'lishi kerak, qanaqa oshib, qanaqa kamayishi. Buniki g'alati noregulyar yo'lda o'zgaradi. O'shani haqida hozirgacha shunaqa fikrlar bor. Balki u yoqda o'sha Kardashov bo'yicha 3-chi darajaga chiqqan qanaqadir sivilizatsiya shuni atrofida Dyson sferasi quriyotgandir. Bitmay qolgan hali o'shanga. Lekin endi uni ham hozircha shunchaki bir hali xayoliy o'yin bu ham tasdiqlab bo'ladigan narsa emas.
mayli bo'lmasa o'zimizni galaktika haqida gapirmasak-da, parallel dunyolar haqida gapiradigan bo'lsak, mana kinolarda bor parallel universe. Ular birinchidan, birinchi savol, ular mavjudmi va mavjud bo'lishining ehtimoli qanaqa? Ikkinchidan, agarda mavjud bo'lganda, masalan, parallel dunyoga qandaydir super kema qurib yetib borish mumkin emas-ku, to'g'rimi? Ya'ni qanaqadir boshqacha yo'li bordir, bo'lish kerakdir o'zi nazariya bo'yicha ularga yetish uchun. Hozirgi o'sha kosmologiyani, kosmogoniyani matematikasiga qaraydigan bo'lsangiz, bir nechta xil, har xil variantlari bor o'sha parallel olam deb aytish mumkin bo'lgan narsalarni. To есть aynan nazariy jihatdan o'sha hisob kitoblarga qaraydigan bo'lsangiz, bo'lishi mumkin bo'lgan narsa, lekin amaliyotda ular bormi, yo'qmi, bizga hech qanaqa issiq sovug'i yo'q, chunki aloqa o'rnatish yo'li yo'q. Shu qanaqa qilib, qandaydir qilib o'rganiladimi shu savol hozir? Bormi, yo'qmi, shu uni qanday qilib izlanishlar, qandaydir izlanishlar o'tkaziladimi? Yo'q, fanni o'zi nimalaridan bittasi, agar biz kuzata olmasak nimanidir, hech qanaqasiga qayd qila olmasak, uni xuddi yo'q deb gap o'rganishi ham kerakki yo'q deganroq pozitsiya bordi. Ya'ni bu savolga olimlar umuman hozircha qiziqishi yo'q, chunki uni o'rganish ilojisi yo'q. Virtual yasavsiz bo'ladi parallel olam. Ko'proq bizga yaqin bo'ladigan parallel olamda menimcha shu raqamli qanaqadir parallel olam bu tabiiysidan ko'ra. Mayli, yo'q bo'lsa yo'q ekan. Qora o'ri haqida savol berganimda bitta narsani so'rash esimdan chiqibdi. Vaqt koinotni mana bilishimizcha koinot kengayadi doim, to'g'rimi? Agar va dunyodagi eng katta tezlik bu nur tezligi. Lekin mana nur tezligi qancha tez bo'lmasin, koinot undan tezroq kengayadi. Adashmasam. Ma'lum bir masofada shunaqa. Masalan, agarda koinotni bir nuqtasidan yerga qaysidir nur kelayotgan bo'lsa, eshitish bilishim bo'yicha u hech qachon bizga yetib kelmaydi, chunki koinot undan ham tez kengayadi va shu deb u yetib borgani ulgurmaydi bizga, shunchaki. Bu yerda vaqtni roli qanaqa? Ya'ni vaqt yerda bir qoidalar bo'yicha ishlaydi, koinotda qandaydir boshqacha qoidalar bo'yicha ishlaydimi? Ya'ni masalan, koinotni bir uzoq nuqtasigacha yetib borsak, vaqtni qanday qilib tushuntirib berish mumkin bo'ladi? Ya'ni mana savolni undan ham soddaroq beradigan bo'lsam, qanaqasiga shu qora o'rani oldida vaqt yerga qaraganda boshqacharoq ishlaydi? Nega? Mana gravitatsiya orqali nega nurli o'sha sferaning atrofida yig'ilishini tushundik, bu gravitatsiya deb. A vaqt qanaqasiga anaqa boshqacha bo'lib qoladi. U ham xuddi shu gravitatsiyaning ta'siri. O'sha aytdik, gravitatsiya deganimiz, tortish deganimiz aslida fazoni egrilanishi. Endi fazoni deb aytishi o'zi sal noto'g'riroq. Mana o'sha atrofimizdagi fazo bor, uch o'lchamligiga haligi continuum deymiz. Continuum deymiz, fazo vaqt deymiz. Vaqt ham xuddi o'sha fazodagi yo'nalishlarga o'xshagan bitta qo'shimcha yo'nalish. Faqat biz uni boshqacha idrok qilamiz. То есть aslida bizda alohida fazo, alohida vaqt yo'qdi. Fazo vaqt degan bitta narsa bor. Qanaqa harakatlanishingizga qarab ular qisman bir-biriga aylanishi ham mumkin. G'alati eshitiladi. Yoki o'sha qora o'rani masalan, uni ham agar matematikasini kuzatib boradigan bo'lsangiz, gorizontdan o'tishingiz bilan fazo bilan vaqtni o'rni almashib qoladi siz uchun. O'sha xuddi o'sha egrilanish natijasi bu. Vaqt o'qini egrilanib qolgani og'ir jismlarni atrofida biz uchun go'yoki soat sekinroq yurgandek bo'lib ko'rinadi. Soat o'zimizdagi qanaqadir biologik jarayonlar umuman vaqt. Biologik jarayonlar ham sekinlashadi-ku, to'g'rimi? Endi vaqt absolyut kattalik emas-da, oldin absolyut kattalik deb hisoblangan. Faqat kuzatuv obyekti yoki o'rganilayotgan obyekt yer bilan bog'liq bo'lgani uchun
kattaroq masshtab, koinot masshtabida qarasangiz, vaqtni fazodan ajratib qaralmaydi. U faqat tortish kuchi emas, harakatga ham bog'liq narsa. Mm-hmm. Masalan, katta tezlikda uchadigan bo'lsangiz, siz uchun yana sekinlashadi vaqt. Mm-hmm. Yerdagi bilan solishtiradigan bo'lsa, uni ham hisobga olish kerak bo'yicha o'sha GPS hisob kitoblarida, gravitatsiya hisobiga sekinlashishi, Sputnik tezligini hisobiga sekinlashishi. Nimada ham tajribada ham sinab ko'rishgan hali GPS sputniklar yo'q edi u payt nimada atomik ultrazvuk samolyotga atom soatni qo'yib turib a qaysi payt odamzod vaqt absolyut o'lcham emasligini tushunib qo'ygan ya'ni qaysidir izlanishdan keyinmi mana o'zingiz aytasiz oldingi payt absolyut o'lcham deb hisoblanar edi keyin esa absolyut o'lcham emasligini odamzod tushundi. Mana shu qaysi nuqtadan keyin aniq bo'lib qolgan? 20-asr boshlari o'sha Puankareni, Einsteinni ishlaridan keyin. Ya'ni nima ro'y bergan? Qandaydir tajriba qo'yishgan. Mana yorug'lik tezligini aytamiz. Taxminan 300 000 km/s. Endi tezlikni qayoqdan o'lchashingizga qarab har xil chiqadi. Men uchun masalan men stol joyida turibdi, tezligi yo'q hech qanaqa. Marsda o'tirgan kuzatuvchi uchun stol ham, o'zim ham yer bilan birga juda katta tezlik bilan uchib ketyapmiz. Ya'ni kimga nisbatan o'lchashingizga qarab tezlik har xil. O'sha yorug'likni ham xo'p 300 000 km/s degan bu nimaga nisbatan 300 000 km/s degan savol tug'iladi. Har xil variantlar berishgan, keyin nima bo'lgan yorug'likni to'lqin ekanini ko'rsatib berishgan. To'lqin bo'lsa qanaqadir muhitda harakatlanish kerak. Tasavvur qilamiz, butun koinot efir degan bir narsaga to'ladi, yorug'lik o'shandagi to'lqin. Tezlik ham o'shanga nisbatan tezlik deb tinchlanishgan sal. Keyin Michelson bilan Morley degan ikkita olim tinch o'tirolmay, xo'p, u efirga nisbatan tezlik ekan. Biz o'zimiz efirga nisbatan harakatlanamizmi yo'qmi deb turib o'sha tezlikni o'lchamoqchi bo'lib ko'rishgan. U yoqda yo'llari bor, masalan o'sha harakatda ketayotgan jismni yo'nalishida bitta, bunaqasiga ko'ndalangiga bitta nur yuborib turib ikkovini qaytib kelishini orasidagi vaqtni farqini o'lchasangiz tezlikni topish mumkin. Bularda ustanovkasini qanaqa joylashtirsa ham hech qanaqa farqi yo'q. Yorug'lik tezligi u yoqqa ham bu yoqqa ham bir xil. Yoki bizni yerimiz efirga nisbatan harakatlanmaydi. U g'alati, chunki deylik yilli yarimi bir tomonga yursa, masalan efir bilan birga yurdi deylik. Yilli qolgan yarimida orqaga qaytadi orbitasida, uje efirga teskari yurish kerak-da, qanaqa tezlik bo'lishi kerak. Keyin o'sha Einstein chiqqanda tinchlaninglar degan yorug'likning tezligi qaysidir bir narsaga nisbatan emas, hamma narsaga nisbatan o'sha tezlikda harakatlanadi degan. G'alati narsa. Deylik shamol bo'lib turgan payti bir joyda tursangiz, shamolning kuchini bir xil sezasiz, shamolga qarab yugursangiz boshqacha sezasiz, tezlik har xil bo'ladi. Yorug'likda Einstein aytadi, unaqa bo'lmaydi. O'sha nurga qarab yugursang ham, nurdan qochsang ham, nima qilsang ham, nur tezligi bir xil bo'laveradi san uchun deydi. Boshqalar uchun ham deydi. U narsa ishlashi uchun har xil kuzatuvchilarda vaqt har xil yurishi kerak. Ana shu teoriyaga ozgina o'zgartirish kiritib, vaqt absolyut kattalikni hisobidan chiqarib olishgan. 20-asrlarda deysiz? 20-asr boshlari 1905-yil chiqdi adashmasam. Boshqa temaga o'tadigan bo'lsak, mana koinot duomiz, koinot katta duomiz. Lekin ba'zi bir odamlar savol berib qolishi mumkin, koinot kengayapti. Uni qandaydir markazi bormi? Mana markazi, ana o'sha markazdan boshlab kengayadi koinot va uni qandaydir cheklovlari bormi? Markaz yo'q. Ya'ni yo'q, sferik kengayaptimi? O'shandan kelib chiqish kerak-da yoki bu tekis kengayaptimi, sferikmi, o'sha kengayish yo'nalishi ko'proq. Ham kengayish deganda biz odatda o'sha har xil deylik videolarda, boshqalarda ko'rsatadigan paytda go'yoki hamma yulduzlar
qaysidir nuqtadan tashqariga uchib ketayotgandek qilib ko'rsatishadi. Aslida noto'g'ri. Koinotni o'zi o'lchami oshib boryapti. Tasavvur qiling, koinot rezinadanmi yasalgan? Aha. Bir dasturxon. O'sha dasturxonni o'sha olib har tomonga cho'zib ketyapsiz. O'lchami oshib boryapti dasturxonni. Kengayish markazi degan tushuncha yo'q. Qaysi nuqtada siz turgan bo'lsangiz, siz uchun o'sha nuqta markaz bo'lib ko'rinaveradi. Aha. Kengayish markazi degan tushuncha yo'q, chunki biz u markazni bilmaymizmi yoki u nazariy tarafdan o'zi bo'lishi mumkin emasmi? Yo'q. Va chekkalari ham bo'lishi mumkin emas. Yo'q, chegarasi chegarasi umuman olganda bor, koinotni o'lchami degan tushuncha bor. Adashmasam 40 necha milliard yorug'lik yili. Bu o'sha chegarasi koinotni oxiri deb aytishingiz mumkin. Aha. Va koinot oson til bilan gapirganimizda koinot tugaganda nima bo'lishini bilmaymiz. Hech kim bilmaydi. Aha. Amana hozirgi texnologiyalarimiz bilan texnologiyalarimiz orqali qanchalik uzoqga qara olamiz o'zi? Hozir aniq raqamini eslolmayman. Boyiga aytganingizdek 200 million yil, po'moyim, rekord 200 yo'q. 280 mi shunaqa, menimcha rekord bo'ldi yaqinda. Katta portlashdan keyin. No, nimasi? Texnologiyani kuchi qaytgacha yetadi degan ma'nodami? Katta portlashdan keyin 300 yildan sal kamroq. 200 million yil atrofigacha yetadi, chunki biz hozirgi teleskop qarasak, eng ilg'or teleskop bu James Webb teleskopida infraqizil to'lqinni ushlashimiz mumkin-da. Infraqizil to'lqin, ya'ni bu Doppler effekti, ya'ni sizdan uzoqlashib borayotgan narsa boyiga to'lqin uzunligi ham tortiladi-da, ultrafioletdan infraqizil tomonga qarab tortilib boshlaydi. Bunday qo'pol qilib aytganda. Infraqizil qizil rangni ko'rib boshlasangiz, demak u sizdan uzoqlashayotgan, ya'ni qadimiyroq obyekt. Ana shu qadimiyroq obyektni yerdan turib ola olmaysiz, chunki yer atmosferasi shaffof emas infraqizilga. Yer atmosferasida o'zi tuynuklar juda ham kam, faqat o'sha vidimiy diapazon, keyin yana qanaqadir bir katta o'sha to'lqin uzunligiga ega bo'lgan qanaqadir diapazonni ko'rishingiz mumkin. Ya'ni yerda faqat bir kichkina bir tuynukdan qarayotgandek bo'lasiz. Kosmik teleskoplarni ham juda katta preimushestvosi deymiz. O'sha narsasi shundaki, ular kosmosda turibdi, hech qanaqa bir pomex beradigan narsa yo'q. Mana shu hozirgi davrda aynan bugun aytadigan bo'lsak, infraqizil to'lqinli diapazonni kuzatib turib, uni registratsiya qilib, mana shu 200 million yilda taxminan predeliga borishimiz mumkin katta portlashdan keyin. Kichkinaligimda endi koinot qiziqishi boshlaganimda juda ham hayron bo'lardim, nega masofani yillarda aytishadi koinotda. Yillar siz ham sifrada aytib ko'rishingiz mumkin, erinmasangiz. Yo'q, shu qanaqa qilib masofa yilgacha shakllangan. Ya'ni bir yilda yorug'lik nuri qancha masofa bosib o'tsa, o'shani bir yorug'lik yili deb olishadi. Shunaqa. Agar sonda aytaman desangiz, o'sha metr sekund 300 ming, to'g'rimi? 300 mingga 300 ming kilometr sekund. Birinchi 60 ga ko'paytirasiz, keyin yana 60 ga ko'paytirasiz, keyin 20 turga ko'paytirasiz, keyin 365 ga ko'paytirasiz. Qo'shingda shuni o'sha yoki bir yorug'lik yili deyin, qaysi biri qulay bo'lsa, xohlasiz uni ishlating, xohlasiz buni. 9.5 milliard kilometr sekund kilometrmi adashmasam chiqadi, hisoblab chiqsa katta son juda ham. Da, xohlasiz shunaqa deng, 9.5 ming kilometr. Sal to'g'irlab ketmoqchiman, 300 million emas, 300 ming yil. 300 ming yil. Mana bu relik nurlanish bor. Da. O'sha payt paydo bo'ldi. Men adashdim, uzr. Hozir mana hozirgi o'sha teleskoplarimiz bilan nimalarni ko'ra oldik. Hozir bizda shu mana agarda teleskop bor bo'lsa, eng uzoq masofaga mana ko'ra oladi. Masalan, mana mash nuqtagacha, mana mash nuqtada hozir nimalar ko'rilyapti? Ya'ni nimalarni ko'rish imkoniyatiga egamiz? Mana masalan, adashmasam, teleskoplar endi paydo bo'lishni boshlaganda boshqa sayyoralarni ko'ra olganmiz, o'zimizga yaqin bo'lgan sayyoralarni. Hozir mana nimalarni ko'ra olamiz? Kechagina nimada yangilik chiqdi? O'sha web tasvirlardan bittasida koinotdagi birinchi yulduzlardan bo'lgan yulduzlarni nimasini olgan, tasvirini olgan. Endi birinchi paydo bo'lgan yulduzlardan birini.
bittemez bu katta guruhun kuyoshdan bir necha 10 barobar, bir necha 100 barobar og'irroq yulduzlar Monster Stars deb nimasida yozib qo'yuvdi sahifasida. Koinotdagi boshlari bu o'sha katta portlashdan keyingi birinchi deylik hali million yil o'tmagan vaqtlar bu bizadan masofani o'lchaydigan bo'lsak deyarli koinotning narigi tomonidagi narsalarda bu. Yana bitta narsaga hayron bo'lardim. Mana masofani yillarda o'lchashardi. Undan tashqari esa sayyoralarni, yulduzlarni massasini, ya'ni mana vaznini ham qandaydir qilib olimlar aniqlab berardi. Bu qanaqa qilib qilinadi? Harakatiga qarab endi yulduzlarni osonroq nisbatan ularni yorqinligi qanchalik ko'p nur chiqarishi massasiga bog'liq. Agar o'lchay olsangiz, qancha yorug'lik kelib turganini o'lchash yo'li bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri massasini ham bilasiz. Standart yulduzlar endi undan chetda qolib ketgan narsalar bor, istisno holatlar. Sayyoralarni odatda o'sha o'zini yulduzini harakatiga qanaqa ta'sir qilishiga qarab turib bilishadi massasi. Biz mana yer quyosh atrofida aylanadi deydigan paytimiz sal qo'polroq nima bu? Aslida ikkalovi ham bitta umumiy nuqtani atrofida aylanadi. Masalan, yetarlicha og'ir sayyora bo'ladigan bo'lsa, yulduzi yonida, yulduzi yo'lini qaraydigan bo'lsangiz, to'g'ri bundoq harakatlanish kerak bo'lgan joyda bundoq o'ynab turadi. Chunki o'sha yonidagi sayyorasi bilan aylanib turibdi. O'shanga qarab bilish mumkin yonida qanchalik og'ir jism borligini. Lekin bu ham qattandir chiqib kelish kerak edi-ku, ya'ni. Bu mana bunaqa narsa bo'ladi-da, oldin nazariyasi ishlab chiqiladi. Masalan, mana obyekt bor, o'shani qaysi parametrini o'lchaymiz, qanaqa qilib o'lchaymiz degan savol qo'yiladi, takliflar beriladi. Aytaylik, Polat aytgandek, yorug'ligiga qarab o'lchaymiz. Chunki nurlanishi bu massasiga bog'liq narsa. Bu yerda kuzatilgan, o'shani xuddi yerda kuzatilgan keyin. Ha, yo'q, bu fizik qonunlar. Yoki trayektoriyasiga qarab o'rganamiz. O'shanga qarab keyin hisob-kitob kiritiladi va hisob kitoblar qilinadi, buni formulalari, hamma narsalari hisoblab chiqiladi va keyin asosiy narsa aniq sifralarga kelganda bu kuzatuvchiga qoladi. Kuzatuvchi o'sha trayektoriyasini o'rganadi, o'sha massasi biror bir obyektga nisbatan o'sha siljishi yoki trayektoriyasini ta'siri, shunaqa narsalarni o'rgangan holda aniq bir kuzatuv natijalarini oladi-da, boyagi hisob-kitoblarga qo'yib chiqadi. O'shanda bu yerda uni massasi shunga o'xshagan qolgan siz o'lchamoqchi bo'lgan parametringiz kelib chiqaradi. Yo'lini o'zgarishi bo'yicha o'lchash tagida u o'sha 7-sinfda o'rganadigan Newton qonunlarimiz yotibdi, masalan. Anu massa bilan nurlanishi bog'liqligi bu texnik mutaxassisliklarni hammasida fizika birinchi kurs umumiy kurs fizikasida o'tiladigan narsa. Fizika qonunlari ishlatilinadi dedingiz. O'zi fizika qonunlari koinotning har bir chekkasida qo'llanilsa bo'ladimi? Ya'ni mana eng uzoq chekkasida monster yulduzlar bor dedingiz. O'sha tarafda ham masalan bizani fizik qonunlarimizni bir xil ishlaveradi. Endi boyagi parallel dunyolar shunga o'xshagan narsangiz agar mobodo bo'ladigan bo'lsa, aytaylik, biz bilmayotgan, biz kuzata olmaydigan nimadir obyekt bor, bilishimiz mumkin bo'lgan, u bizadan bitta katta o'lcham, ya'ni boshqa bir o'lcham borki, biz uchun nedostupni, lekin biz aytaylik, 3 o'lchamda yashayapmiz, 4-chi o'lchamni haqida hech qanaqa narsa deya olmaymiz. O'sha o'lcham borligini bilsa bo'ladimi, yo'qmi degan savol tug'iladi-da, masalan, aytaylik, o'sha universal misol, mana kompyuterda 2D o'yin o'ynasangiz, siz 3 o'lchamdan turib boy 2D ni ko'rasiz-da. U o'zini 2D daligini bilishi mumkin emas, lekin siz uni aytaylik, o'sha Mario yugurib yurgan yo'lini qarasangiz, o'sha sandiq ustiga sakraydi. Sizga mana bunaqa qilib 3 o'lchamdan turib u chiroyli bir kartina bo'ladi, lekin Mario ni nuqtai nazardan qarasangiz, u bitta mana bunaqa ular bitta to'g'ri chiziq bo'ladi-da. Biz qanaqa bilishimiz mumkin? Biz ham xuddi shunaqa Mario ni rolida va qanaqadir bir kuzatuvchi bizdan kattaroq bo'lgan o'lchamlik joyda turib kuzatyapti. Buni bittayu bitta yo'li endi Polat mana to'g'rilar, energiya saqlanish qonuni buzilib boshlasa. Agar energiya saqlanish qonuni buzilib boshlasa, bu yerda yana nimadir bordi? Energiya saqlanish qonuni tushuntirib o'rsangiz.
Buni menimcha osonroq qilib bo'la tushuntirsa kerak. Men hozir mana misollarim juda ham mana bo'lib ketadi. Omma boblikdan chiqib ketishi mumkin. Energiya nimaligini tushuntirishsa muammo bo'ladi. Ну, shunaqa kattalik bor, fizik kattalik, jismni yo harakatiga bog'liq, yoki bo'lmasa unga ta'sir qiladigan kuchlarga energiya deb aytamiz. Qancha ish bajarish mumkinligini boshqasini ko'rsatib beradigan narsa bu. Endi u hali Lomonosov paytidan kelgan gap bu, adashmasam, keyin Gelmgolz degan nemismidi, Niderlandmidi, doktor mustaqil o'zi topgan, keyin yana kim umumiy o'sha yopiq sistemani umumiy energiyasini hisoblab chiqsangiz, qaysidir bir momentda tashqaridan boshqa hech narsa unga ta'sir qilmasa, ichida qanaqa o'zgarishlar bo'lsa ham, umumiy energiyasi o'sha-o'shaligicha qolaveradi. Yo'qolib ketmaydi, qo'shilib qolmaydi. Kamayishi yoki ko'payishi uchun ochiq bo'lishi kerak. Tashqaridan bir narsa ta'sir ko'rsatib turishi kerak, ya'ni yo tashqaridan energiya kirishi kerak, yo chiqib ketishi kerak. Rustam aytayotgan gapi ham o'shanga tegib o'tadi. Ya'ni agar biz koinotimiz haqiqatda yopiq sistema bo'lsa, hech qanaqa bir qo'shimcha o'lchamlar yo'q bo'lsa, koinotning umumiy energiyasi saqlanib qolishi kerak. Bo'lmasa, o'sha qo'shimcha o'lchamlarga energiya o'tib ketishini hisobiga kamayib boradi yoki u yerdan ta'sir kelishigami, o'sha saqlanish qonuni buzilib qoladi. Uslovni qilib juda ham osonroq tushuntirsak, umumiy uchalamizda masalan aytaylik, bu juda ham qo'pol, mana uni o'qimayman, bu 30 birlik energiya bordi. Aytaylik, manda o'sha 20 bo'ladigan bo'lsa, sizlarda bu 5 5 bo'lib qoladi. Yoki shunaqa umumiy uchalamizdagi yig'indisi 30 dagacha saqlanib qolishi kerakdi. Agar 31 32 boshlasa, demak, yana nimadir bor yoki kamayib boshlasa. Chetdan nimadir boshlamadi degan. Fizika qonunlari haqida so'radim. Kvant fizikasichi, ya'ni hammada savol paydo bo'ladi, teleportatsiyani yaqinda kashf qilishadimi yo'qmi, o'zi teleportatsiya qilish mumkinmi? Bu kvant fizikaga bog'liq, adashmasam. Kvant kompyuterlar qanaqa ishlashini tushuntirib bergani harakat qilganimizda, faqatgina harakat qilganimizda ana o'sha yerda kvant zarralari tebranishiga qarab, ya'ni masalan, qaysidir A nuqtada kvant zarrasi joylashgan bo'lsa va u holati o'zgarsa, qaysidir uzoqda joylashgan B nuqtasida ham shuni jufti bo'lgan boshqa bir kvant zarrasi ham holatni o'zgartirar ekan. Va esimda bor, qaysidir eksperiment o'tkazishuvdi. Bitta shu A orolida laboratoriyada bitta zarrani joylashtirishgan va B orolida ham zarrani joylashtirishgan. Shu deb A orolda joylashgan kvant zarrasi o'zgarganda, bunisi ham o'zgarib qolganda, ya'ni bu manaqa zarrani kopiyasi bu yerda ham paydo bo'lib qolgan deganimi? Yo'q, yani, bu boshqacharoq, sal bu ikkalovi bir-biriga bog'liq degani shunchaki. Ikkita paypog'ingiz bor, chap qilib ajratib o'tirmaysiz. Lekin bittasini chap oyog'ingizga kiyishingiz bilan ikkinchisi avtomat o'ng bo'lib qoladi. Agar boshqa joyda turgan bo'lsa ham, shunga o'xshashroq nima, endi mexanizmi unaqa emas-u, lekin ko'p ishlatishadi shu misolni. Bu teleportatsiyaga bog'liq narsa emas, lekin juda boshqa katta potensiali bor. Mana qarang, juda ham katta potensial. Masalan, odamzodni umuman boshqa bosqichga olib chiqish mumkin. Aytaylik, mana Marsga qanchadir zond jo'natdi. Marsda o'sha zondni boshqaryapti yoki qaysidir bir uzoq obyektga odamzod jo'natdi. Lekin o'sha Marsdan bo'lgan bizaga bo'lgan nima edi? Masofa bor. U yerdan o'sha zond qayta o'tkilik bersa, u nechadir daqiqada keladi. Men Marsdan qancha daqiqada kelishini aniq bilmayman sifrasini, lekin qanchadir vaqt yo'qotasiz. Eng katta anu peridatchiklarni ishlatgan taqdiringizda. Lekin hozir mana bu narsa, mana bu yerda o'zgarish bo'lsa, bu yerda momentalni o'zgarish bo'ladi. Bu vaqt masofaga bog'liq narsa emas. Agar mana shuni aloqaga ishlata olsak, aloqaga ishlata olmaysan, Rustam. Yo, misol uchun men gipotetik ravishda men to'g'risi bu hozirgi men shunaqa narsalarni men amaliy qo'llanilishini bir o'ylab, ani o'qib yurgan, bir taxmin berayotgan odam sifatida mabodo mana shuni aloqaga ishlatsak, mana bu yerda qanaqadir o'zgarish bo'lsa, mgnavendi men bu joyda ham o'zgarish bo'ladi. Bu informatsiya jo'natish, ya'ni ularni agar biz spinlarni boshqarishni endi anu qilishyapti-ku, elektr toki bilan spinlarni boshqarish anulizigacha borishyapti.
Endi agar mobodo, agar shunga biz yechim topa olsak, bu aloqa uchun ideal narsa. Muammosi bordi. Mana bu chalkash bo'lib turgan paytida sen faqat kuzata olasan, boshqara olmaysan. Tashqaridan bittasiga ta'sir qilib, uni majburiy nima qilish boshlaganda yo'qoladi. Lekin boshqa narsa uchun ishlatish mumkin. Privatlik, kriptografiya uchun. Nimani o'zini o'sha axborotni o'zini shifrlab turib, to'g'ridan o'sha oddiy yo'l bilan uzatavorasan, kalit boyga kuzatuvda olingan nima bo'ladi? Shifrli kaliti. Uni boshqarish ham kerak emas, shunchaki mana bu senga tasodifiy bir deylik o'sha spin tepaga pastga bo'lishga qarab 011101 narsa berdi. Naryoqdagi odamda ham shu narsa bor. Faqat unda sanda bor. Shifrlab turib, ha. O'rtada boshqa odam kelib ana o'qila olmaydi. Endi prosta biz kvant chalkashlikda o'zimizni xatelkalarimiz aytog'imiz bizga manga masalan как eksperimentator o'sha mgnavenniy otklik bo'ladigan, ya'ni aloqa super tez aloqa uchun ishlata olsak zo'r bo'lardi. Adashmasam fotonli ishlatiladi. Shu zarra sifatida. Elektromagnit to'lqin ishlatiladi o'zi. Yo'q, anaqa shu kvant zarrasi, bu foton, to'g'rimi? Fotonlar, elektronlar. Keyin adashmasam, o'sha eksperiment haqida aytib berishayotgandi. Foton o'zgarganda bu yerda elektron, foton. Elektron o'zgarganda anaqa ma'lumot ana shu ikkinchi nuqtaga borgunicha orasida haligi har xil jismlar bor bo'lgani uchun anaqa ma'lumotlarni qandaydir anaqa parchalari o'rtada qolib ketgan deb eshitganman. Narsa eshitmagandim. Ma'lumot yo'q. Ya'ni aynan fotonlarni ishlatishganda, elektron o'rniga fotonlarni ishlatishganda shunaqa bo'lgan deb eshitdim. Balki. Yo, ta'sir tashuvchisi bu yerda nima degan savol tug'iladi. Mana bir joyda chalkashlikda umuman kvant chalkashlik ko'pchilik chalkashtiradi. Ta'sirni nima tashiyapti? Biz doimiy ravishda bunday bir klassik nuqtai nazardan qarasak, qanaqadir informatsiya bo'ladimi yoki bir ta'sirmi, hamma narsani biz o'zaro o'sha ta'sir tashuvchi orqali, vositachi orqali ko'rganmizda. Bu yerda mana bu yerdagi nuqtadan mana bu nuqtaga o'sha nima bularni ta'sir tashuvchisi degan. Ya'ni tushunishim bo'yicha teleportatsiyani kvant fizikasi va kvant zarralari orqali amalga oshirish imkoniyati hozircha ko'rilmayapti. Yo'q, bor. Alohida zarralarni teleportatsiya qilishgan. Endi teleportatsiya deganda ham nimani tushunishga bog'liq. U o'sha bitta zarra bu yoqda yo'qolib, bu yoqda paydo bo'lib qoldi degan. Kopiyasini yaratishdi bu. Ko'proq kopiyasini yaratish. Mana bu yerda aytaylik, mana bu tuvakda turgan gulni olasiz, atomlari bor, atomlarning orasidagi ta'siri. Bu shunaqa gigantik informatsiya, tasavvur qila olmaysiz. Buni kichkina narsa birodi, lekin buni siz rishotkalari, boshqa narsalar, hamma narsani olasizda, yo'qda mana shuni yaratadigan boshqa narsaga o'sha kompyuter orqali jo'natasiz. U yerda o'shani mgnavenni xuddi mana shunaqa strukturada hech qanaqa bir defektsiz boshqa narsasiz shuni yaratib berishi mumkin. Bunda yana aytaman, o'sha tezlik, o'sha computing power bo'lishi kerak, qanaqadir kompyuter mощности o'ziga yarasha. Kvant kompyuterlar mana hozir ularni yoshi, ya'ni shu kvant kompyuterlar texnologiyasining yoshi adashmasam taxminan 10-15 yil hozircha, to'g'rimi? Va hozirgi mana oddiy mana bunaqa ishlatadigan kompyuterlarimizning yoshi 60-70 yil bo'lib qoldi. Shu teleportatsiyani amalga oshirish uchun kvant kompyuterlar aynan rivojlanishi kerak, adashmasam. Va nima deb o'ylaysizlar? Mana 20 yil, 30 yil, 40 yildan keyin kvant kompyuterlar texnologiyalari yetarli darajada rivojlanib bo'lgandan keyin, ya'ni hozir faqatgina eksperimentlar o'tkazilyapti-ku, ya'ni kvant kompyuterlar nimalar qila oladi? Ya'ni odamlarga foydali vazifa sifatida ish nima qilib bera olmaydi kvant kompyuterlar hozir? Ularni shunchaki kuchini o'rganishyapti. Mana 20-30 yildan keyin shu aynan odamlar uchun qandaydir foydali ish qilib bera oladigan paytlik kelganda kvant kompyuterlar. Ana o'shanda teleportatsiyani amalga oshira olamizmi? Endi biz bitta narsaga har doim qachon rivojlanadi deb so'rayapsiz. Har doim nimaga hozir rivojlanmayapti, sababi nimaligini bilishimiz kerakdi. Nima asosiy muammosi nimada? Oddiy kompyuterizni mana to'g'ri aytdingiz. 50-60 yil deyapsiz. Bu o'zining evolyutsiyasi bor, o'zini rivojlanish har yili rivojlanib kelyapti. Ya'ni chiplarning sonini ortishi ham o'sha Mur qonunini qanchadir payt juda zo'r ishladi. Buni asosida kremniy planar texnologiyasi yotadi. Butun dunyoda yarim o'tkazgichlari o'sha kremniy texnologiyasi bilan ishlab, bu siz kompyuteringiz bilan birga mana shu kompyuteringizni chip, hamma narsasini yashash, uni xomashyosi o'shalar parallelni rivojlanib kelyapti-da.
xomashyo bazasi. Lekin qanaqadir joyga kelganda mana shu kremniyni ishlatishda ham uje cheklovlar paydo bo'lsa, bu kremniyni o'zini xususiyatidan kelib chiqqan holda, ya'ni siz nanometrda tushursiz, uni oksid qatlami, ya'ni dielektrik bo'lib vazifasini bajaradigan kremniyni oksid qatlami ham kichkinalashib boradi. Qaysidir nuqtaga kelganda u o'zini oksid dielektriklik xususiyatini yo'qotadi. Ya'ni keyingi bosqichga o'ta olmaysiz. Hozir mana 3 nanometr, 2 nanometr haqida gap ketayotganda ular har xil fokuslardan foydalanishyapti, ya'ni har xilcha qo'yib ko'rishyapti. Bu nima edi? Vaqtinchalik nima desam ekan, qilinayotgan ishlardi. Endi keyingi etapga tushib boshlasangiz, bu umuman boshqa material, birinchidan umuman boshqa material paydo bo'lishi kerak. Boshqa materialni o'zini o'sha planar texnologiyalar paydo bo'lishi kerak. Materialdan pribor yasash va shunga o'xshagan, ya'ni bu faqat kompyuter evolyutsiyasimizda biz har doim mana iskusniy intellekt qaraymiz, boshqa narsani qaraymiz, rivojlanishini ko'ramiz-da, bu dasturlash rivojlanishi. Bu dasturlash rivojlanib ketdi, programmistlar malatsi degan xulosaga kelishadi. Lekin tagini tushirib borsangiz, mana o'sha Tayvanda ishlab chiqariladigan liniyani ham qarasangiz, oxirgi yillarda o'sha ularni qaysi platagda, qaysi anunda kristaldagi o'lchamlarini qarasangiz, 5 nanometr, 7 nanometr ular ham tushib kelyapti. Bundan tashqari hozir mana iskusniy intellekt degan gapdan keyin AI chip degan narsa chiqqanda, iskusniy intellektni serverlari uchun maxsus chiplar, ya'ni o'sha CPU ni o'rniga GPU chiqdi. U yerda ham rivojlanish bordi, lekin biz u yerda kuzatmaymiz. O'shaning uchun ko'pchilik aytadiki, ko'pchilik o'sha muammoni bundoq kompleks ko'rmagani uchun faqat kompyuterdan bu kompyuterga i bitta narsani hisobga olish kerak. Men nimaga planar texnologiyani bundan birdan o'tib keta olmaysiz? Men bu kompyuterdan kvant kompyuterga o'ta olmasligi sabab bordi. Bu ikkita umuman boshqa narsa. Bu xuddi men sizga nima desam ekan, lampochka bilan shag'amdagi gapdi. Ikkalasi ham yorug'lik tarqatadi, lekin ishlash prinsipi boshqa. Siz men bu yongan yonishini prosta shag'amni olasiz-da, olov berasiz, u sekin yonishini hisobiga yorug'lik tarqatadi. A lampochka sizda uje wolfram anovi kerak, ip kerak. Uni kolbani ichiga anovi qilishingiz kerak, cho'g'lan bilan haqida gapirdi. Vakuum hosil qilishingiz kerak, unga elektrichество kerak. Ko'p narsa kerakdi. O'sha keraklari kvant kompyuterda ancha ko'p. Shu sababli agar hamma material shunoslikdan tortib, umuman o'sha yarim o'tkazgichlar, hamma narsa birdaniga o'sha prorif bo'ladigan bo'lsa, bu kompyuter ommalashishi mumkin. Yo'q, tushundim, ommalashishi mumkin, lekin ommalashgandan keyin teleportatsiya ham boshqa narsada. Biz menimcha ko'pincha teleportatsiya uchun foydalanish kvant kompyuterlarini kvant kompyuterlari ham, agar hatto mana bu boya aytgan zadacham borku, o'sha uchun ham birinchi etapda slabiylik qilishi mumkin. Teleportatsiya bu juda ham mujmal narsada baribir, to'g'risi. Ha, hozir chunki o'sha kvant kompyuterlar eng kuchlilari 100 tami 120 ta qubitdan iborat. Bu ishtam emas. Qandaydir haqiqiy vazifalarni bajarish uchun 1 million ta, 2 million ta qubitga ega bo'lish kerak. Shu ega bo'lgandan keyin, ega bo'lgan paytlarida teleportatsiyani amalga oshira olsa kerak. Siz birdan Parijdami, qayerdadir bo'lib qolishingiz kerak. Bu boyanam bir teleportatsiya haqida so'radim. Parijga olib ketishmagandan keyin bo'lib qo'yim kelyapti. Yo, Parijga borishi boshqa yo'llari ham bor. O'sha anaqa blok sferangiz yo'nalishini sal o'zgartirib, bir ijtimoiy tanqidiy qanaqadir narsalarga o'tsangiz, ashula etishni boshlasangiz. Ashulaga ham yeting, Vine'ga o'tsangiz, umuman qanaqadir TikTokga o'tib ketsangiz, Parijga Parijni qoldirmaysiz. Mana men sizlardan dilettant sifatida har xil savollar berib o'tiraman. Mani masalan, sizlar uchun oddiy bo'lgan narsalar hayron qoldirish mumkin. Lekin sizlarni olimlar sifatida qandaydir hozirgi paytda, mana 2023-yilda hayron qoldiradigan qandaydir omillar nima? Mana masalan, men uchun hattoki mana qora o'ri atrofida vaqt rostdan ham o'zgarishi yoki masalan, uni atrofida nurlar mana shunaqa sfera ko'rinishda bo'lib qolishi va shunga o'xshash ma'lumotlar meni masalan oddiy foydalanuvchi sifatida, oddiy olim bo'lmagan odam sifatida hayron qoldiradi. Sizlarni olimlar sifatida hayron qoldiradigan narsa nima? Shaxsan menga nafaqat olim, foydalanuvchi, prosta oddiy shaxs, fuqaro sifatida
sun'iy intellekti mana shu 2 yildagi. Chunki biz ko'pincha o'rganganmiz rivojlanish lineyni bo'ladi-da. Ya'ni bir chiziqli o'zgarish bo'lish kerak-da. Ko'p sohalarda shunaqa o'zgarish bo'lgan. Bu kompyuterlarni qarasangiz ham boshqa biz o'shanga o'rganib qolganmiz-da, aynan iste'molchi sifatida o'rganganmiz. Lineyni o'tgan yil qanaqaligini bilamiz, bu yil qanaqaligini bilamiz. Lekin sun'iy intellektda qanaqadir sinergiya effekti bo'ldimi, bilmayman. Shu oxirgi 2 yil ichida oldingi bundan 3-4 yil oldin ham sun'iy intellektda turli joylarda endi qo'llanilgan bu hatto kompyuter oddiy telefonlarimizda biz xato yozganimizda to'g'rilab turish shuni o'zi ham masalan-da birdaniga bunaqa proporsiyaman chiziqlilikdan chiqib ketdi-da bu rivojlanish. Qanaqadir bir geometrik progressiyani nechinchidir darajasi bo'ylab o'tib ketdi. Mana shu sinergiya nuqtasi menga rostdan ham qiziq. Qayerda bu qanaqadir sinergiya effektini berdi? Bu nimadir ta'sir bo'ldi-da, bir narsa bo'lib u birdan tepaga uchib ketdi. Tushunarli. Sizchi astrofizik sifatida? Aslida bu savolim koinotga tegishli edi, ya'ni koinotda sizlarni hayron qoldirgan. Yo'q, koinot joyida turibdi. Biz koinotga ta'sir qilmagan, endi kuzatib o'tirgan odam sifatida koinotni ham qarasak, masalan, James Webb wow deb gapiramiz, boshqa narsa qilamiz, lekin nimani ko'rishimiz oldindan bilardik-da. Mana shu narsa eng hayratlanarli narsa aslida. Koinotni borligini umuman tushuna olishimiz faqat tushunishni o'zi ham emas, qanaqadir bir narsalarni bashorat ham qila olishimiz, shu narsani iloji borligi, shu narsa mumkinligi qaysidir tomondan o'o desa bo'ladigan narsa. O'zi Polat aka, sizni yo'nalishingizda astrofizika instituti astronomiya instituti hozir mana O'zbekistonda progress qanaqa, ya'ni nimalar bilan shug'ullanasizlar? Endi ikki xil nima bor bizda, aslida 3 xil desak ham bo'ladi. Kuzatuvchilarimiz bor, ular toza astronomlar. Ular asosan o'sha teleskoplardan olingan tasvirlar boshqalar bilan ishlashadi. Nimada Qashqadaryoda Maydanak tog' observatoriyasi bor. Katta observatoriya, 6 ta teleskop, eng kattasi adashmasam hozir 2 metrlik nima o'rnatmoqchi bo'lib yurishdi. Keyin Islom hamkorlik tashkilotimi, nomini eslolmayman, xalqaro tashkilot bor, o'shani nimasi bilan 4 metrlik teleskop qo'yishmoqchi katta. Astronomlar asosan shuni ma'lumotlari bilan ishlashadi. Endi faqat uniki emas, Maydanakda o'zimizni kuzatuvlar bor, keyin chetdan buyurtma bilan qilinadigan kuzatuvlar bor, almashinuv bor. Misol uchun deylik, Xitoyda Sinjandagi observatoriya bizga spektral kuzatuv qilib beradi, biz ularga optik kuzatuv qilib beramiz, ma'lumot almashiniladi. Astronomlar asosan o'sha bilan ishlaydi, ma'lumotlar bilan yoki nimalardan, o'sha kosmik teleskoplarda olinganlar bilan, mana Chandra degan rentgen teleskop bilan ishlaydigan alohida nimamiz bor, komandamiz. Keyin qanaqa qilib kelib qolishgan, qo'shilib qolgan bilmaymanu, no yomon yo ortiqcha degan ma'noda emas, shunchaki kutilmagan narsa, geograflar bor. Geograflar, geodezistlar bor astronomiya institutida. Ular o'sha GPS sputniklarining ma'lumotlari, keyin nima deydi, DZZ deydi, yerni masofadan zondlash. Uni ham har xil ko'p sputniklari bor. O'shalarni ma'lumotlari bilan ishlaydiganlarimiz bor. Mana eski Sovet paytida 42 yildan qolgan SK 42 degan koordinat sistemasida qolib ketgan bizning xaritalar O'zbekistonning ko'pchiligi. Endi hozir yangi haligi bemalol har qanaqa boshqa xarita bilan tikib yorsa bo'ladigan VGS bor, koordinat sistemasi. Yaxshigina mehnat qilib bir necha yil ichida o'sha SK42 dan u SK42 ni parametrlari boshqalari o'sha paytlar harbiy sir bo'lgan, ochiqlanmay qolib ketgan. Sputniklarning ma'lumotlaridan foydalanib turib, o'sha SK42 ni parametrlarini aniqlab, mana VGS ga o'tkazib chiqishdi. Mana o'sha komandaning ishlaridan bittasi. Ya'ni institutni vazifalarini umumiy tushuntirib beradigan bo'lsa. Qiyin. Yer bilan koinotni kuzatish deymizmi ekan? Umuman koinotga aloqasi bo'lgan
koinotni o'rganishga aloqasi bo'lgan deyarli hamma narsa bilan shug'ullanadi institut yoki yerni koinotdan o'rganish bilan bog'liq bo'lgan. Nazariyotchilar bor menga o'xshagan alohida bir bo'lim, bizi ko'proq ishimiz hisob-kitob, nimalar, o'sha mana 2019-damidi? 2019-da birinchi rasmini olishdi qora o'rani. Ancha sifati past edi u payt, sigaret uchidagi cho'g'iga o'xshab turib. O'shani tagidagi hisob-kitoblarda bizani bolalarni qo'shgan hissasi bor. Masalan, undan oldinroq hali gravitatsion to'lqinlar ochilganda o'zi mana koinotni o'rgan odamzodni koinotni o'rganishida agarda masalan progressi 0 dan 100 gacha deylik, odamzod koinotni o'rganishida ana shu 0 dan 100 gacha bo'lgan diapazonda qayerda joylashgan deb o'ylaysizlar? 0 0 necha deysan? Bilmadim, baholash qiyin. Ya'ni 0 0 nechidir? Ya'ni hali tushunib ham bo'lmaydi qanchalik diapazon kattaligini. Men teparoq qo'ygan bo'lardim aslida. Nu 1%dan nima deb o'ylaysan? Balki bir necha 10%lamidir. Lekin bir necha 10% lekin u ham shundoq hali havodan olingan raqamlar endi. Nimaga asoslanib baholash kerak ekan? Subyektiv juda. Odamlar mana masalan olim bo'lmasa, lekin koinotga qiziqsa, qaysidir koinot haqida to'g'ri filmlarni, hujjatli filmlarni yoki masalan xudojistinli filmlarni tavsiya qilgan bo'larmi deylar? U bunaqa kinolar ko'p. Ya'ni aynan shu badiy bo'lish kerak, to'g'rimi? Ha, badiy ham, hujjatli ham, ya'ni nima deydi? To'g'ri tasavvur keltirib bera oladigan hujjatli va badiy filmlar. Bu bunaqa qilsak bo'ladi. Koinotni yaqin koinotdan boshladik kinolarni, keyin kengaytirib boraverdik. Men birinchi juda ham primitiv sujet bo'lishi mumkin, lekin men juda topovi kino deb qarayman. Sujet primitiv juda ham, lekin reallik darajasi juda ham baland. Bir ikkita lyaplari bor. Gravitatsiya filmi. Gravitatsiya filmi juda ham bo'lishi ehtimoli bu fantastika ham demasa ham bo'ladi, bo'lish ehtimoli bo'lgan film. Mana shu joyda agar diqqat bilan kuzatsangiz, juda ham mana yer atrofidagi narsalarni tushunsa bo'ladi. Endi bu yerda bir ikkita lyaplari bor. George Clooney'ni Ballock, Sandra Ballock bundoq ushab turibdi-da, eng masalan bekorga o'lib ketdi deyman-da o'shani. Xuddi ana Titanic'da Rose Jack'ga joy bermaganda ketdi o'shanaqa. Ushab turib tortib ola olmayapti-da, keyin qo'yib ana George Clooney kesib yubordi simni. U yoqda tortib olish shart emas-da koinotda. Mundoq qilib qo'ysangiz bo'ldi o'zi keladi. Uni kuch bilan tortishingiz shart emas-da. Bu qo'pollayap, bu juda qo'pollayap. Agar mana shunaqa mayda narsalarini, detallarni olmasangiz, ajoyib film. Bu xudoyistning film. Marslik masalan u yerda juda ham muhim masala ko'tarilgan. Bitta planetani borib kanalizatsiya qilish, ya'ni o'sha yerda yashash sharoiti yaratishda. Sharoit yaratish, boshqa narsalar haqida juda ham ajoyib filmda. Haqiqiy narsa. Imkoni bor narsa. Chunki mana teplitsalar, u yerda ham ko'proq shu narsaga to'xtalgan, teplitsalar yerda bugun ishlab turgan teplitsalar kosmik jarayon uchun yaratilganda o'zi. O'tgan asrning ikkinchi yarmida bu kosmos uchun qilingan narsa teplitsalar. U yerda hozir ishlayapti. O'sha yerda ham juda ko'p diqqat bilan kuzatilsa, bo'lar realniroq narsa yoki mana juda ham yaxshi prium o'ylab topilgan. Qanaqa payt Marsga uchirishganda, mana Perseverance uchirgan paytda 20-yilida. 20-yilda nimaga aynan 20-yilda uchirildi degan savol bordi. O'zini oynalari bor. Tezroq yetib borish, qanaqa paytda borish, o'shanaqa o'sha oynalarga tushsangiz, tezroq borasiz. O'zini joyi bor. U yerda ham qanaqadir priyomlar qilishadiki, tezroq qaytarib boyigini olib kelishga. Agar mana shu narsalarni tushunishni xohlagan odam diqqat bilan kuzatsa, bu ajoyib film. Men to'g'ri tushundimmi? Teplitsiya texnologiyalari kosmos uchun yaratilgan. Kosmos uchun yaratilgan. Masalan, yerda kerak emas-ku, ana ikkitis o'sib chiqyapti, bu hech qanaqa emas. Endi ikkita farq bor, mana buni amerikaliklar bilan Sovet ittifoqini kosmik dasturlarining juda katta farqi bordi. Ikkalasida ham o'sha ko'p texnik yechimlar mavjud, ko'p texnik yechimlar berilgan. Oddiy masalan biz molniya mana shimimizda ishlatamiz, ko'ynay anularimizda bunday. U ham kosmik dasturlik.
Amerika'da bu kanadır bosqichdan o'tadi da keyin bu ommaviy o'sha anunga chiqib ketadi bu. Yani kapitalizm bu yog'i bo'ldi, mana shunaqa narsa bor, bizda ideya bor, mana kosmos uchun qolingan. Kosmos uchun endi ishlatiladigan, da ishlatiladi. Lekin ishlatsanglar yerda ishlatinglar. Chiqib ketadi. A Sovet ittifoqida mana bitta oyoq kiyimingizni aytaylik, klei ham o'sha yerda ishlatilgan bo'lsa, o'sha klei ham tashqariga chiqmaydi, bu sir bo'lib qoladi-da. Yana dron masalan, dronlar hozirgi kunda yerda eng ko'p ishlatiladigan narsa bu. Urushdan tortib bir yerni sug'orish, boshqa narsagacha dron ishlatilyapti. Bu ham kosmik dastur. Shunaqa davom etadigan bo'lsak, Interstellar aytishi mumkin, boyiga gaplashgan mavzularimizni to'g'ri tushunish uchun, yoki yana bitta ajoyib film bor, Carl Sagan yozgan asosda olingan, bu Kontakt degan. O'sha filmni ham maslahat beraman, lekin kosmosni tushunaman desa, все-таки filmlardan emas. Tushunarli. Kosmosni tushunib turib, kosmosni kitoblardan o'qib turib, keyin filmlarga o'tsa, bu boshqa gap. Kitoblardan keyin filmlarga o'tsa juda ham. Menga masalan Polat qaysi filmlarni tavsiya qilish qiziq? Sana bo'ldingmi bu arada bu bog'ozdan? Asosiy paket sanaldi. Umuman olganda badiiy filmlarni ko'proq nima qilaman? Hujjatlicha. Nimada? Endi film deyish to'g'rimikan? Yaxshi-yaxshi YouTube kanallar bor hozir. Kichkina deylik, o'sha yarim soatlik, 20 minutlik mini filmlar, PBS Space Time bor. Ancha yaxshi. History of Universe bor. Podcast tagida havolalarni qoldiramiz. Lekin ustam aytganda, agar haqiqiy tushunish kerak bo'lsa, bu baribir ilmiy ommabop kitoblar tavsiya qilgin, masalan, Saganning kitoblari bor. Haligi kichkina ko'k nuqta deydimi? Small Blue Dot, Carl Sagan. Agar o'sha torlar nazariyasi nimani qiziqib o'qiyman desangiz, Brian Greenning kitoblari ancha yaxshi tushuntiradi, chayna beradi. Koinotni o'zi haqida endi eng ko'p maqtashadi, men balki bilmadim, o'zim ichida bo'lganim uchunmi zerikarli tuyuldi nimani Hawkingga vaqtni qisqacha tarixi. Yoki bo'lmasa Steven Weinberg bor, u Hawkingdan hech ham qolishmaydigan olimlardan. Tarog'amdir. Shunchalik PR unaqa yaxshi bo'lmagan. O'sha Weinbergga 1-3 daqiqa degan kitobi bor. Ko'p. Lorenz Krauss masalan, ikkita kitobini tavsiya qilish mumkin. Agar masalan umuman fizikani tushunmoqchi bo'lsa, fizikada xronologiyasi juda ham yaxshi yozilgan. Menga yoqqan Why We Are Here degan, ya'ni nega biz bormizmi, o'zbekchaga tarjima qiladiganmiz. Nega biz bu yerdamiz degan. Universe from Nothing. Ancha eski, keyin nimani Isaac Asimov kitobi bor, Vselenniya borliq degan. Endi o'zi biohimik bo'lgan, uni fantastik asarlar yozgan, lekin mana u kitobi bu aynan o'sha atrofimizdagi koinot haqida. O'zingizni ham podkastingiz bor? Yo'q, podkastim yo'q. Podkast manda bor. Sizda, siz podkastingiz. Vaqt topsam podkast qilaman. Fancast. Adashmasam, o'tdi. Murakkabroq mavzularni gaplashasizlar. Endi biz u yoqqa ko'proq olimlarni, professional olimlarni chaqirishga harakat qilamiz. Endi siz ham professional olimlarni chaqirdingiz, bizani boshqa daromadimiz ham qiladigan ishimiz ham yo'q, faqat fanni ichidamiz. U yerga ham xuddi shunaqa olimlarni chaqiramiz, bir sohani O'zbekistonda, aynan o'zbek tilida O'zbekistonda shug'ullanayotgan odamlarni chaqirib, mana mana shu sohalar bor deb. Juda ham gapirish oson, chiroyli tushuntirib beradigan olimlarimiz borligi juda ko'pda. Ular bilan suhbat qilib turish kerak. Endi biz bu olimmi nuqtai nazaridan gapirtirishga harakat qilamiz. Ilmiyroq bo'lib qoladi, to'g'ri. Men bu tomonni tan olaman. Ozgina ilmiyroq bo'lib qoladi. O'shanga promotorlarimiz baland emas. Podkastingizdagi eng foydali yoki eng mashhur yoki eng qiziq bitta qaysidir vipuskni aytsangiz, o'shani tavsiya qilib ketgan bo'lardik va albatta video tagida havolani qoldirib ketamiz Fancastga. Endi hamma soha, ko'p sohalar kelganda bu yerda men aynan bittasini ajratib ko'rsata olmayman. Bu yerda biza aytaylik, kompyuter modellashtirish haqida gapirganmiz. Polat bilan birinchi sonini eksperimentalni olib ko'rganmiz. Bundan tashqari ixtiologiya juda qiziqarli, o'zimga yoqqan.
iqlim haqida gaplashganmiz, iqlim Erkin Abdullohatov kelgan edi. Juda chiroyli, masalan, ob-havo haqida bunaqa mazza qilib, o'zim mazza qilgan sonlarimdan bittasi. Bundan tashqari til haqida gaplashganmiz, juda ham bir bahs keltirib chiqaradigan gaplarni gapirgan Eldar Asanov. Astronomiya keyin yana gaplashilgan. Bundan tashqari arxeologiya haqida ancha keng bir 3 soatcha gaplashib qo'yibmiz. Eng ko'p hozircha prosmotr o'sha arxeologiyada bo'lib turibdi. Farhod aka Maqsudov. O'zbekistondagi eng o'sha sohani oldi olimlaridan, arxeologiya milliy markazining direktori, Barselonada dars berganlar, chet elda ishlaganlar, umuman shunaqa insonlar bilan suhbat qilishga harakat qilib boryapmiz. Endi ko'proq ilmiyroq bo'lib qolyapti, buni tan olaman. Çünkü o'zimga sezilmayapti-da. Tushunarli. Akalar, rahmat. Bu bizda koinot haqidagi birinchi sonimiz edi. Undan keyingi sonimizda xuddi shu mehmonlar Rustam aka va Polat aka bilan koinotni o'zlashtirish haqida gaplashamiz. Kuzatib turinglar Sigma podkast sizlar bilan.